كتاب الله كتاب الله كتاب الله الله تعالى أيتد va yuzlari ila yiqilib yig'larlar va u xokisorliklarini ziyoda qilur. Bu so'zdan sizlar ajablanasizlarmi? Va kulasizlaru yig'lamaysizlarmi? Imom Navaviy o'zlarining Riyozus Solihin nomli kitoblaridagi ushbu bobni Allohning yuqoridagi 2 oyati bilan boshlab, mazkur mavzudagi bir qancha hadislardan iqtibos keltiradilar. Imom Navaviy zikr qilib o'tilgan hadislarning birinchisi ikki shayx, Imom Buxoriy va Imom Muslimlar sahihligiga ittifoq qilishgan Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisdir. Ushbu sahoba aytadilar: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga Qur'on o'qib ber dedilar. Men Qur'on sizga nozil qilingan bo'lsa-yu, men o'qib beraymi dedim. U zot, men uni o'zimdan boshqa kishidan eshitishni yaxshi ko'raman, dedilar. Keyin men Niso surasini o'qib berdim. Men ushbu har bir ummatdan bir guvoh keltirilib, seni ularning hammasiga guvoh etib keltirgan chog'imizda hol qandoq bo'lur? Oyatiga yetib kelganimda u zot, yetarli, dedilar. Shunda men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qaraganimda uzotning ikki ko'zlaridan yosh oqayotgan edi. Ushbu bobda Imom Navaviy tilga olgan oyat va hadislar Alloh subhanahu va taolodan qo'rqib yig'lashning fazilatiga dalolat etadi. Shu o'rinda biz Allohdan qo'rqish bilan uzotning qo'rqinchidan yig'lash o'rtasidagi farqini aniq va ravshan bilib olishimiz lozim. Allohdan qo'rqish bu qalblarda paydo bo'ladigan hamda ko'ngilda aylanib yuradigan his-tuyg'udir. Ushbu qo'rqinch sababidan gohida yig'i kelishi yoki kelmasligi ham mumkin. Mazkur tuyg'u qo'rqinchning alohida savobi bor. Chunki bu his insonni taqiqlangan narsalardan asrab himoya qiladi hamda uni ko'plab toat-ibodatlarni bajarishga undaydi. Ammo Allohdan qo'rqib yig'lash bir holat bo'lib, u insonda Allohga bo'lgan qo'rqinch kuchayganida paydo bo'ladi. Ushbu tuyg'u insonning butun vujudini o'rab olganida, uning asoratlari ikki ko'zda zohir bo'ladi. U yig'lashning Alloh taolo huzurida alohida mustaqil ajri va ulkan savobi bor. Biz bunga dalolat qiladigan ko'plab hadislarni keyin ko'rib o'tamiz. Qalblarda o'rnashadigan hamda Islomining darajasi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, har bir musulmonning yuragida undan nasiba bo'lishi kerak bo'lgan qo'rqinch bilan ushbu qo'rqinchning samarasi bo'lgan yig'lashning o'rtasidagi farqni bayon qilib beradigan oyat hadislarni keyin yana keltirib o'tamiz. Aslini olganda, ushbu ajrga erishadigan yig'i Allohdan qo'rqish sababidan bo'lishi shart qilinmaydi, balki u ehtimol Allohga bo'lgan ishtiyoq sababli yoki bandaning Allohning ishqida yonayotgan sevgi alangasi tufayli bo'lishi ham mumkin. Ehtimol haqiqatda Allohdan qo'rqqani uchun yig'layotgandir. Ularning hammasi bandaning Alloh subhanahu va taolo oldida o'z o'rni hamda mavqei borligiga dalolat etadigan katta narsalardan biridir. Alloh taolo oyatning avvalida o'zi yaxshi ko'rgan bandalarining boshqalardan ajrat turadigan sifatlarini bayon qilib aytadi. Va yuzlari ila yiqilib yig'larlar. Biz o'qigan ushbu oyat Isro surasining oxirlarida keladi. Ularning biri Allohning kalomini eshitganida yoki Qur'ondan tilovat qilayotganida o'zi o'qiyotgan oyatlarni o'ylab, mulohaza qilganida yuzlari ila yiqilib yig'larlar. Bu holat ularning Allohdan qo'rqqani uchun yoki Allohning muhabbati va unga bo'lgan ishqi sababli bo'lib, Allohning kalomini eshitganlarida ularning qo'rqinchlari
yanada ko'payib boradi. Qachon Qur'on o'qisalar yoki uni tinglasalar, ushbu oyatlar ularning butun vujudlarini chulg'ab oladi va ular bundan ta'sirlanib, Allohga iltijo bilan yolvoradilar hamda hokisorlik bilan Alloh azza va jallaga sajda qiladilar. Bu Alloh taolo tomonidan bandalar uchun yoki bandalarning ayrimlari uchun yo'naltirilgan sano va maqtovdir. Ular mazkur maqtov sababli quvonchdan to'lib toshdilar. Ushbu quvonch tuyg'ulari ularning zohirlariga chiqib, yig'i bilan ko'zlarida namoyon bo'ladi va yuzlari ila yiqilib yig'larlar va u hokisorliklarni ziyoda qilur. Men ushbu oyat oldida to'xtalganimda o'zimiz bilan Alloh vazif qilingan o'sha insonlar o'rtasini solishtirgim keladi. O'z-o'zidan savol tug'iladi. Biz o'sha kishilardekimizmi? Hatto biz o'zimizni Alloh yaxshi ko'rgan va o'sha maqtovga sazovor bo'lgan kishilar qatorida bo'lishimizni ta'ma qilamiz. Men e'tibor berib, biz bilan ular o'rtasida juda ham uzoq masofa borligini ko'raman. Bizning islomimiz safsata sotish islomi bo'lib qoldi. Islomimiz behuda gap sotish, tortishish, bahs muzokara islomiga aylanib qoldi. Islomimiz oddiy harakat va aytayotganlardek fikr islomiga aylanib qoldi. Islom fikri, islomiy fikr degan so'z ushbu asrga kelib juda ham ko'payib quloqlarimizni qomatga keltirmoqda. Islomiy fikr qalayotgan, islomda harakat etayotgan hamda islom haqida ko'plab so'zlarni gapirayotgan bu odamlarni tekshirib ko'rsangiz va ular hayotini kuzatsangiz, Alloh vasf qilgan sifatga ega bo'lganlarini kamdan-kam uchratasiz. Men topa olmaysiz deb aytayotganim yo'q, lekin siz ularga juda ham kam duch kelasiz.